Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, ingliz tili onlayn kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan odatdagidek Amina Shahzod Jumayev. Bugun darsligimizda ingliz tilida o'rganadigan narsamiz, biz o'zbek tilida aytamizki, mening, sizning, uning, bizning, ularning degan so'zlarni aytamiz. Ana shu narsalarni ingliz tilida qanday aytish kerak, shularni o'rganib chiqamiz. Darsni boshlashdan oldin bir-ikkita so'zlarni o'rganib olishimiz kerak. Misol uchun deylik, xo'p, misol uchun gullar degan so'zni qanday aytamiz ingliz tilida? Gullarni flowers deymiz. Okay? Gullar flowers. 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 Yaxshi, o'rganib oldik bitta so'z. Ikkinchi so'zimiz bu children. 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 Children degani bolalar degani. Yosh bolalar deganda children deymiz ingliz tilida. Yaxshi, ikkinchi so'zni ham yodlab oldik. Uchinchi so'zimiz parents. Parents. Parents degani ota-ona degani, ota-onalar degani. Misol uchun men ota-onam desam, parents deyganman. Endi yaxshi, uchinchi so'zni ham bilib oldik. Parents so'zi ekan. Yaxshi, endi davom etsak, biz maqsadimizga qaytib kelamiz, ya'ni biz aytamizki, o'zbek tilida mening, sizning, ularning, bizning degan sizning, mening degan gaplarni qanday aytish kerak, shularni o'rganib chiqamiz. Xo'p, unda boshladik. Yaxshi, ingliz tilida men desam I deganman. I, to'g'rimi? Yaxshi, lekin mening deydigan bo'lsam my deyarkanman. My. My. Yaxshi, endi my so'zini qo'yamiz bu yerda-da. Undan keyin davomidan biza haligi biz o'rgangan so'zlarimiz, misol uchun gullar demoqchi bo'lsam, mening gullarim demoqchi bo'lsam, o'sha yerda my so'zidan so'ng gullar so'zini ingliz tilida qo'yar ekanman. Demak, my flowers. Endi mening gullarim bo'ldi. Endi men shu mening gullarim degan narsani my flowers dedik. Yaxshi, endi siz ayting qani, mening ota-onam deng qani, qanday qilsak bo'ladi? Yaxshi, ya'ni my parents deyganmiz. Yaxshi, zo'r. My parents degani mening ota-onam degani ekan. Endi ayting qani, mening bolalarim desak, misolchi, misol tariqasida aytaylik, my children. To'g'rimi? Yaxshi. Endi keyingi ikkinchi so'z o'rganadiganimiz sizning desak. Sizning desak ingliz tilida biz your deganmiz. Your. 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 Yaxshi. Ana shu your degan so'zimizga endi bog'laylikqa, qani aytaylik, sizning ota-onangiz desak nima deymiz? Your parents derkanmiz. Yaxshi. Endi yana davom etamiz. Biz aytaylik, sizning farzandlaringiz, sizning bolangiz, bolalaringiz deylik, your children derkanmiz. Zo'r. Endi aytaylik, sizning gullaringiz desak, sizning gullaringiz desak, your flowers derkanmiz. Your flowers. Okay? Endi ketdik. Hozir ikkita so'zni o'rgandik. Keling takrorlaymiz. My desak mening degani ekan, your desak sizning degani ekan. Yaxshi, endi davom etamiz. Deylik, bizning degan so'zni aytish uchun biz our deganmiz. Our bizning. Our bizning. Our. Okay, o'rgandik. Endi aytaylik, bizning gullar desak our flowers deganmiz. Yaxshi, yana davom etamiz. Keyingi so'zimiz their. Their ularning degani. Agar biz aytsak ularning gullari desak their flowers derkanmiz. Their flowers, ya'ni ularning gullari degan ma'noda ekan. Yaxshi, davom etamiz. Endi aytaylik, biz uning degan gapni uch xil uslubi bor. Biz o'zbek tilida uning deb qo'yamiz. Oddiygina bitta sodda qilib. Ingliz tilida unda qamasda ayollarga nisbatan uning отдельно, erkaklarga nisbatan uning desak отдельно va narsalarga, hayvonlarga nisbatan ham отдельно bo'lib ketadi-da uning degan ma'no. Endi o'shani biz sodda qilib o'rganishga harakat qilamiz. Qarang, o'shani o'rganishga harakat qilaman. Deylik, misol uchun erkaklar uchun uning desak ingliz tilida biz his deymiz. His. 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 Endi uning gullari desak his flowers. His
flowers derkanmiz. Endi bilib olingki, his degan so'zimiz nima ekan? Faqat erkaklarga nisbatan uning degani ekan. Yaxshi, endi davom etamiz. Keyingi so'zimiz ayollarga nisbatan uning demoqchi bo'lsak, biz ingliz tilida nima deymiz? Mana shu so'zimiz. O'shani biz ingliz tilida aytamizki, her degan so'zimiz, ya'ni her flowers, uning gullari. Yaxshi. Agar biz narsalarga nisbatan aytsak-chi, misol uchun nima desak, Oxford universitetining desak, ya'ni uning degan ma'noda uning o'quvchilari, ya'ni universitetning o'quvchilari degan ma'noda uning o'quvchilari desak, nima deymiz? Uning uchun biz its degan narsani aytamiz. Misol uchun universitetning gullari desak, ya'ni uning gullari degan ma'noda its flowers derkanmiz. Okay? Keling hammasini bitta xulosa qilaylik, bugun nima so'zlar o'rgandik. Yaxshi, bugun o'rgandik. My meaning, our bizning, your sizning, their ularning, his uning, her in the ayollarga nisbatan uning, endi oxirgi so'zimiz its. Bo'lsa hayvonlarga yoki biror bir narsalar uchun ishlatiladigan so'zimizda o'zbek tilida uning degan mazmunni o'rgandik siz bilan birgalikda. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat ekan. O'ylaymanki, ilm ola olasiz degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa videoga bitta like ayamaysiz degan umiddaman. Siz bilan Kamina Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha, xayr. Bye bye.